Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Ro'za Ramazon bilan muborak juma kuni bilan muborakbod etamiz. Mana navbatdagi qo'y kataklarimiz yetib chiqdi. Hozir Andijon shahriga zakaz bo'yicha jo'natib yuboramiz. Yig'ilib chachiladigan variantda. Mana alohida qilib 3 xonali qo'y kataklarimiz. Mana bunisi ham xuddi shunday, ikkita bir xilda, ikkosi ham bitta odamga jo'natilinadi. Razborka, zborkali. Mana xolasalar ham o'rtasida перегородkalarni olib qo'yib turib, bitta qilib ham, общий qilib ham boqsangiz bo'laveradi. Mana bu 1,5 ga 4 metrlik qo'yxonamiz. Bu ham hozir o'sha Andijon shahriga ketadi. Ko'rib baho beraverasizlar. Xudo xohlasa inshaalloh xizmat bo'lsa ekranda nomerlarni qoldiramiz. Murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.